Gulnora Karimovaning 10 million dollari O'zbekistonga qaytariladi. Bu pullar nimaga sarflanishi aytildi. O'zbekiston vakolatli davlat organlarining mamlakat birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimova tomonidan jinoiy yo'llar bilan egallangan mol-mulklarni mamlakatga qaytarish bo'yicha amalga oshirayotgan ishlari natijasida Fransiyadan 10 million AQSh dollari O'zbekistonga qaytariladi. Qayd etilishicha, joriy yil 11 fevralda Shveytsariya va O'zbekiston o'rtasida muzokaralarning navbatdagi bosqichi bo'lib o'tdi. Unda tomonlar Birlashgan Millatlar Tashkilotining ko'p tomonlama trass jamg'armasini tashkil etish bo'yicha kelishuvga erishgan. Hozirgi kunda taxminan 131 million AQSh dollari qiymatdagi aktivlar O'zbekistonga qaytarilishga tayyor deyiladi vazirlik xabarida. Bundan tashqari Moskva shahar sudi tomonidan O'zbekiston sudlarining Gulnora Karimova va uning sheriklariga nisbatan chiqargan hukmlari tan olingan va hozirda Rossiya tomoni bilan O'zbekiston Respublikasiga qaytarish uchun musodara qilingan mol-mulklarni sotishni tashkillashtirish bo'yicha zarur ishlar amalga oshirilmoqda. Putin Ukraina masalasida muzokaraga tayyor. Peskov: Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukraina atrofidagi vaziyat va xavfsizlik kafolatlari bo'yicha muzokaralarga tayyor. Bu haqda Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov SNN telekanaliga ma'lum qildi. Avvalo, prezident Putin doimo muzokaralar va diplomatiyani ma'qullab keladi va aslida Rossiya Federatsiyasi uchun xavfsizlik kafolatlari masalasini u ilgari surgan. Rossiya uchun Ukraina muammoning faqat bir qismi, bu yanada jiddiy xavfsizlik kafolatlari muammosining bir qismidir. Va albatta, prezident Putin muzokaralarga tayyor degan Peskov. Assalomu alaykum, Sog'sod internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunlay ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Urush shunchalik yaqinmi? Yevropa muhojirlarining katta oqimiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Rossiya-Ukraina o'rtasida vaziyat taranglashib borar ekan, Sharqiy Yevropa Ukrainadan keladigan muhojirlarning katta oqimini qabul qilishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Urush oqibatida Yevropaga qochadigan Ukrain fuqarolari uchun Polsha va Ruminiyada muhojirlar lagerlari qurilmoqda. Temir parda va sovetlar ta'siri haqidagi xotiralar Yevropa ittifoqining sharqiy qanotida hamon saqlanib qolgan. Bu yerda odamlar oxirgi marta 1990-yillarda sobiq Yugoslaviya davlatining parchalanishi paytida kuzatilgan migrantlar oqimini qaytadan yuzaga keltirishi mumkin bo'lgan har qanday beqarorlikdan qattiq xavotirda. Belarus va o'zining Ukraina bilan chegaradosh hududlari bo'ylab 100 mingdan ortiq qo'shin to'plagan Rossiya hech qanday urush bo'lmasligini uqtirishga urinayotgan bo'lsa-da, ammo AQSh urushi yaqin kunlarda boshlanishi haqida jar solmoqda. Shunday bo'lsa-da, urush muqarrarligini taxmin qilayotgan Ukrainaning g'arbiy va janubiy chegaralaridagi davlatlar muhojirlar oqimi tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan inqirozga tayyorlanmoqda. Ukrainaning g'arbdagi qo'shnisi bo'lgan Polshada 1.5 milliondan oshiq ukrainlar istiqomat qiladi. Ularning ko'pchiligi 2014-yilda Qrim anneksiyasi mobaynida Polshaga ko'chib ketgan. Avtomobil boji 2 barobar pasaysa mashina qancha arzonlashishi aytildi. O'zbekistonda import avtomobillar uchun bojxona boji stavkalarini 2 barobarga pasaytirilishi mashinalar narxini o'rtacha 10%ga kamaytiradi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputat Doniyor G'aniyev shunday fikr bildirdi. Bojxona bojlarini 15%ga pasaytirilishi hisobiga xorijdan olib kelinadigan import avtomobilining narxi o'rtacha 10% arzonlashishi mumkin degan deputat. Eslatib o'tamiz, 14 fevral kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev Vazirlar Mahkamasiga 3 kun muddatli import avtomobillari uchun bojxona boji stavkalarini 2 barobarga pasaytirish bo'yicha qaror loyihasini kiritishga topshiriq berdi. Meni qutqarib qolish variantlari juda kam edi. Aktrisa Ra'no Shodiyeva saraton kasallikka chalindi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, nogironligi bor shaxslar huquqlari faoli Ra'no Shodiyeva saraton kasalligiga chalinib, ayni damda davolash muolajalarini qabul qilmoqda. Qalampiruz muxbiri aktrisa bilan bog'lanib, undan xabar oldi. Toshkentda men yaqinda qaytdik. Yana biroz kimyoterapiya muolajalarini qabul qilishim kerak. Saraton kasalligiga chalinganlarga motivatsiya bo'lsin, hayotdan umidlarini uzmasinlar deb betobligim haqida
ochiq aytdim deydi aktrisa. Shodivaning ma'lum qilishicha unda juda kam uchraydigan jigar saratoni xastaligi aniqlangan. Shifokorim menga qarab shok holatiga tushdi. U mendan ichasanmi, chekasanmi, fast food iste'mol qilasanmi, gazlangan ichimliklar ichasanmi deb so'radi. Yo'q, men umuman ichmayman, chekmayman. 10 yildirki gazlangan ichimliklar va fast food iste'mol qilmayman deb javob qaytardim. U yana mendan sariq kasal bo'lganmisan, jigar siroziga chalinganmisan deb so'radi. Yo'q, men bunday kasalliklarni o'tkazmaganman. Kim bilsa, mening kasalim aynan u so'raganlar bilan bog'liq ekan. Bu kasallikka juda kam foiz ayollar chalinar ekan. Bu jigar saratoni deydi aktrisa. Ra'no Shodiyeva so'zida davom etarkan, Moskva safardan qaytayotib samolyoti tobi qochganini aytdi. Onam bilan yangi loyihalar ustida ishlash va konferensiyada qatnashish uchun Moskvaga ketgandim. Juda katta rejalar bilan qaytayotgandim. Samolyotga chiqqanimda og'riq boshlandi, reys 40 daqiqaga kechiktirildi. Mendan qolishimni so'rashdi, ammo rozi bo'lmadim va Toshkentga qaytdim. Qaytganimdan keyin shifokorlar menga jigar saratoni tashxisini qo'yishdi. Holbuki sog'lig'imga juda jiddiy e'tibor qaratar edim. Atrofimdagi do'stlarim va hamkasblarim yaxshi bilishadiki, men gazli ichimliklar va fast food iste'mol qilmayman. Kasallikka esa kuchli zo'riqish sabab bo'lganini aytishmoqda, deydi aktrisa. Hech afsuslanmayman, chunki meni qutqarib qolish variantlari juda kam edi. Operatsiya 11 soat o'tdi va yana hayotga qaytishim xudoning mo'jizasi edi. Aslida operatsiya 6 soat bo'lishi kerak edi, ayrim sabablarga ko'ra 11 soatgacha cho'zildi. Shifokorim esa natijadan juda xursand, holatim yaxshi emas edi. Shuning uchun shifokorim avval ochib ko'ramiz, agar vaziyat yomon bo'lsa qayta yopib qo'yamiz, qolgani Allohning inoyati degan edi. Lekin Alloh menga yana bir bor hayot berdi. Bundan juda xursandman, deydi Shodiyeva.